Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hadislerini, sahih ishonchli hadislerini bir kitap shakliga keltiradi. Ya'ni bu kitap El-Jami el-Sahih Sahih el-Buxoriy kitobi. O'sha davrlarda yolg'on hadislarni chiqarib, alohida ajratib bir kitap shakliga keltiradi. Endi hammamiz yaqinroqdan kelaylik. Qabrlarga, bu ulug' zotning qabrlariga hammamiz kelamiz. Kelinglar, yo'l beraylik. Kelinglar, mana shu yerda hammamiz bir qator bo'lib, bu tomonlarda ham turaylik, hammaga ko'rsin. Kelinglar. Orqadagilar ham kelinglar. E'tibor beramiz. Ichkariga e'tibor beramiz. Qur'on oyatlari tilla suvlari bilan yozilgan ekan. Aziz mehmonlar, bu joy 5 yildan ziyod vaqt davomida qaytadan bunyod etildi. Biz kutgandik. Qachon ochilar dedik. Allohga shukr, bizlar joyda ziyoratlarda bo'lib turibmiz. Aynan yurtboshimizga rahmat, to'g'rimi? Imom Buxoriy, albatta bu ulug' zot butun dunyo tan olgan hadis ilmining sultoni, imomi dunyo. Bu ulug' zotning kitoblari muqaddas Qur'oni Karimdan keyingi manbaga ta'riflanadi. El-Jami el-Sahih kitobi Payg'ambarimiz 7275 ta eng sahih hadislarni jamlagan. Imom Buxoriy 59 yoshda vataniga kelib, Buxoroning amiri Xolid ibn Ahmad az-Zuhriy bilan kelishmovchiliklar bo'ladi. Imom Buxoriyga cheklov qo'yib, xalqqa dars bermaysiz, meni uyimga kelib dars bering deganda, Imom Buxoriy bir hadis aytadi. Beshikdan to qabrgacha elimizda har bir amal niyatga bog'liq. Ya'ni innamal amalu binniyat. Mana har bir amal niyatga bog'liq deydi, to'g'rimi? Kecha bugun Samarqandga boramiz, Buxoriyni ziyorat qilamiz deb reja qilib niyat qo'ydik. Allohga shukr, go'zal joyda ziyoratlarda bo'lib turibmiz. Imom Buxoriy majbur bo'lgan fitnalar sabab shu qishloqqa kelgan. Bu joylar qadimdan Xartang deyilgan. Imom Buxoriy hazratlarining yaqin qarindoshlari Xolid ibn Jaboyni'da bir muddat yashab, milodiy 870-yil Ramazon hayit namoziga yo'lga otlanganlarda bu yorug' olamni tark etadi, vafot etadi. Ya'ni vasiyatga binoan milodiy 870-yil salkam 61 yoshlarda shu yerga dafn etilgan bu ulug' zotning qabrlari 5 metr yerda tegidi. 1000 yillardan beri ziyorat qilib kelyapti azizlar. Mana bu chinorlarga qaraymiz. 550 yoshda Buxoro xoni Abdulloh Xon ikkinchi davrda ekilgan. Ortimizdagi bino masjid bo'lib, O'zbekiston Samarqanddagi eng katta masjidlardan biri, 10 ming inson namoz o'qish imkoniyatlariga ega. Mana bu minoralari 75 metrdan har biri. Kelgan mehmonlarimiz sarf beradiki, Madinadagi minoralarga o'xshaygan. Qarang, andoza jihatdan o'xshab ketadi. Ayvonlarda 174 ta ustun bor. Bu ulug' zotning qabrlari 28 metr. Qur'on oyatlari tilla suvlari bilan yozilgan. Feruza, ya'ni bu yerda 12 toshlari bor. Juda qimmatbaho Yevropa, Hindistondan keltirilgan toshlar biron marta bo'yoq bilan ishlov berilmagan. 4-5 yil davomida mozaika usulida bunyod etilgan azizlar. Bizda mana oramizda hoji onalarimiz bor. Hoji otalar bor. Arabistonda borganda nima deydi bilamizmi? Buxoriyni yurtidan kelyapti, O'zbekistondan kelyapti deya biz o'zbeklarga arablar hurmat ko'rsatganda faxrlanganmiz. To'g'rimi? Kelinglar, duo qilaylik. Ziyoratni eng go'zal joyi bu duoda deydi. Oramizda hoji onalarimiz bor, hoji otalarimiz bor. Duolarimiz ijobat bor. To'g'rimi? Qalbdan duo qilaylik, video syomkalarni o'chiraylik. Nima uchun? Chalg'imasdan qalbdan qilingan duo ijobat bo'lguchidir. Ilohim amin. Ziyoratlarimiz qabul bo'lsin. Duolarimiz mustajab bo'lsin. Ilohim mana shu dargohlarda yana bir bor ko'rishganimizda hojona, hojota, hojakelar bo'lib kelish nasib qilsin. Ilohim mana shu farzandlarimiz ham kelgusida Buxoriy hazratlarini eslab boradigan ilmli, solih, soliha farzandlardan bo'lsin. Alloh kasalmandlarga shifo bersin. Safarda yurganlarning safarlari bexatar bo'lsin. Farzand talablarga solih, soliha o'g'il qizlardan bersin. Ishlarimizga rivoj bersin. Oila davrasida qayta ziyorat qilish hammamizga nasib bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Mehmonlar